Atigi 100 dollar evaziga Xitoy bilan biznes boshlashni o'rganamiz. Buning uchun biz 100 dollardan 80 dollarini tovar sotib olish uchun sarflashimiz kerak bo'ladi. Bu nima tovar? Birinchisi AirPods 2 Q2. Demak, bu narsamiz Xitoyda 9 dollar turadi. Bundan 2 ta sotib olsak bizda 18 dollar bo'ladi. İkincisi AirPods Pro donasi 10 dollardan ikkitasini 20 dollarga sotib olamiz. Üçüncüsü Smartwatch M26 Plus donasi 20 dollardan buna donasi 42'si 40 dollar bo'ladi. Sotib oladigan mahsulotlarimiz umumiy 78 dollar bo'ldi. Endi qolgan 22 dollarni dostavkaga ishlatishimiz mumkin bo'ladi. Bunda dostavka summasini bunday hisoblaymiz. Bularning barchasi 880 gram bo'ladi. 880 gram. Demak, bularni biz aviakargo xizmatlari orqali olib kelamiz. Aviakargo xizmatlari 1 kilogram mahsulot uchun 13 dollarni tashkil etadi. Bu narsamiz 1 kilogramga yetmasa ham biz baribir 1 kilogram uchun to'laymiz va 13 dollar. Demak, 13 dollar plus pasilka оформления uchun 1,5 dollar uslugasi bo'ladi. Demak, umumiy hisobda 14,5 dollarni dostavka uchun sarflayapmiz. Umumiy hisobda bizda 92,5 dollar sotib olishimiz va dostavkamiz uchun sarfladik. Oltitagina mahsulotni biz O'zbekistonga olib kelgan paytimizda biz buning uchun hech qanday rastamushka yoki bojxona nimalarini to'lamaymiz. Shaxsiy ehtiyoj uchun olib kelinadi. Qolgan 7,5 dollarga A7 TWS kabi naushniklarni sotib olishimiz mumkin. Juda ham ajoyib. 7,5 dollarga bundan 2 tani sotib olsak bo'ladi. Demak, plus 7,5 dollar. Umumiy hisobda 100 dollar pul bo'ldi bizda mana. Endi shu mahsulotlarimizni biz O'zbekistonda sotishimiz kerak. O'zbekistonda sotishimiz uchun OLX.uz kabi internet saytlar, Instagram yoki Telegramga o'xshagan ijtimoiy tarmoqlarda sotishimiz mumkin bo'ladi. Endi bularning sotish summalarini kelib ko'rib chiqadigan bo'lsak, bu mahsulotlarimiz O'zbekistonda bozorlarimizda AirPods 2 Q2 220 ming, AirPods Pro 290 ming, M26 Plus 350 mingdan sotilmoqda. Biz esa bu mahsulotlarni AirPods 2 Q2 120 ming, AirPods Pro 130 ming va M26 Plus 230 ming so'mga bizning qo'limizga yetib keldi. Demak, sof foydamiz. Sof foydamiz esa AirPods 2 Q2 100 ming so'm, ikkitasi 200 ming. AirPods Pro'miz esa 160 ming, ikkitasi 320 ming, M26 Plus bizda 120 ming foyda qolmoqda, ikkitasidan esa 240 ming so'm foyda qolmoqda. 7,5 dollarga sotib olgan, ikkitasini sotib olgan naushnikimiz har bittasini 130 ming so'mdan sotamiz va foydasi har bittasidan 90 ming so'm va ikkitasining foydasi umumiy 180 ming so'm bo'lmoqda. Demak, bizning umumiy foydamiz 92 3 dollarni tashkil qilmoqda. Biz unda 100 dollar pulimizni 192.3 dollarga aylantira oldik. Agar sizga ham shunaqangi biznes ideyalar qiziq bo'lsa, o'zingiz ham xuddi shunday biznes bilan shug'ullanmoqchi bo'lsangiz, Xitoy bilan biznes kurslarimizga obuna bo'ling va o'z biznesingizni boshlang.